21-ci məsələ. Mısırdakı Aleksandriya şəhəri 301 qrad şimal ikinlikdə cüyləşkən. Şəhərin yer uqatrafdakı əylənmə hərəkət tizliqi topulsun. Ekvator uzunluğu 40 min kilometr. Yerinin özü uqatrafda əylənmiş davrı 86 min körlük sekund gətən. Məsələ şərtikə muvafıq. Yer şərtini çizəmiz. Bu ekvator çizliqi bülsün. Bu nokta şimali kutup, bu nokta canavi kutup bulsun. Bu yüzden yer şarının ıkı. Bu yüzden 301 gradis şimali kenglik. Yerinin radyusunu katta yer orqali ifodalaymiz. Bu ham katta yerga teng bo'ladi. Bu noktalar 301 gradus şimali kenglikda joylashganligi uchun bu burchak ham 301 gradusga teng bo'ladi. Aleksandriya shahri joylashgan noktalar esa kichkina yer radius bo'ylab aylanadi. Shu sababli bu noktalarning chiziqli tezligi v teng 2π kichkina yer taqsim davrga teng bo'ladi. Yoki kichkina yer o'rniga bu burchak alfaga teng bo'lganligi sababli bu burchak ham alfaga teng bo'ladi va kichkina yer katta yer ko'paytirilgan kosinus alfaga teng bo'ladi. 2π ko'paytirilgan katta yer kosinus alfa taqsim davr. Yoki 2π katta yer ekvator uzunligi lni beradi. Shu sababli l taqsim t kosinus alfa tni yozish mumkin. Berilganlarni o'rniga keltirib qo'ysak, l o'rniga 40 ming kilometr, ya'ni 40 ming 10 ning kubi taqsim davr 86 ming 400 sekund ko'paytirilgan kosinus 301 gradus esa 0.186 ga teng ekanligi berilgan. Yoki bu yerdan ikkita nolni qisqartirsak va kalkulyatordan foydalanamiz. 400 va 1000 ko'paytirilgan 0.186 bo'lingan 864. Javob 398 metr taqsim ekanligini ko'rish mumkin. Yigirma ikkinchi masala. Avtomobil to'ri chiziqli tik harakatlanmoqda. Vaqt t teng 3 sekund bo'lganda uning koordinatasi 900 metr bo'lgan. Agar avtomobilning tezligi 15 metr taqsim sekund bo'lsa, t ning qanday qiymatida uning koordinatasi 0 bo'ladi. X yo'q chizamiz. Bu x teng 0 nuqta, bu esa x teng 900 bo'lgan nuqta. Avtomobil t teng 3 sekundda 900 koordinatada bo'lgan va uning tezligi v teng 15 metr taqsim sekund. T ning qanday qiymatida uning koordinatasi 0 bo'ladi deb so'ralgan. Koordinat tenglamasi tuzishimiz mumkin yoki avtomobil 900 bo'lgan nuqtadan 0 bo'lgan nuqtaga kelishi uchun 900 metr masofa bosib o'tishini aytish mumkin. 900 metr masofa bosib o'tgan masofasi va qanchadir t vaqti yetib keladi v teng 15 metr taqsim sekund tezlik bilan. S teng v ko'paytirilgan t kenglikka asosan s 900 metrga teng, tezligi esa 15 sekund, 15 metr taqsim sekund ko'paytirilgan t vaqt undan t vaqt teng 60 sekund ekanligi kelib chiqadi. Demak avtomobil 900 koordinatasi 900 bo'lgan nuqtadan koordinatasi 0 bo'lgan nuqtaga 60 sekundda yetib keladi va uning 900 bo'lgan nuqtaga esa t teng 3 sekundda yetib kelganligi uchun x teng 0 nuqtaga kelgunicha jami 63 sekund vaqt o'tadi. 23-chi masala. Moddiy nuqta koordinatasi x teng at kvadrat qonun bo'yicha o'zgarmoqda. Nuqtaning tezligi qanday qonun bo'yicha o'zgaradi? Koordinat tenglamasining to'liq ifodasi x teng x0 qo'shilgan v0 qo'shilgan a't kvadrat taqsim 2 ga teng edi.
va x-ning a kvadrat tenglikni bir-biriga taqqoslasak, x0 ning 0 ga teng ekanligini, v0 ning ham 0 ga teng ekanligini, jismning tezlanishi a' esa 2a ga teng ekanligini ko'rish mumkin. Jismning tezlik tenglamasi esa v teng v0 qo'shilgan a'dek ko'rinishdadir. Yoki v teng v0 boshlang'ich tezlik 0 ga teng qo'shilgan jismning tezlanishi esa 2a ga teng va vaqtga ko'paytirsak, jismning tezlik tenglamasi 2at ekanligi ko'rinadi. 24-chi masala. Velosipedchi tepalikka v1 tezlik bilan ko'tarildi. So'ngra shu yo'l bo'ylab v2 tezlik bilan qaytib tushdi. Butun yo'l davomidagi uning o'rtacha tezligi nimaga teng? Qiya tekislik chizamiz. Velosipedchi qandaydir jism tasvirlasak, v1 tezlik bilan yuqoriga chiqqan va qanaqadir es masofa bosib o'tgan va xuddi shu yo'l bo'ylab v2 tezlik bilan qaytib tushgan. Uning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligi so'ralgan. O'rtacha tezlikning matematik ko'rinishi bosib o'tilgan yo'lning bosib o'tilgan vaqtga nisbatidir. Jism butun yo'l davomida borib qaytib keladi. Shu sababli borishda es, qaytishda yana es masofa bosib, jami 2 es masofa bosib o'tadi. Va uning harakatlanish vaqti borishda u t1 masofa, t1 vaqt harakatlansin, t1 vaqt es masofani v1 tezlikka bosib o'tganiga teng. Qaytishda esa t2 vaqt harakatlangan bo'lsa, qaytishda ham yana es masofa bosib o'tgan va qaytish tezligi v2 ga teng. Shu sababli umumiy harakatlanish vaqti s taqsim v1 qo'shilgan s taqsim v2 ga teng bo'ladi. Yoki 2s taqsim s taqsim v1 qo'shilgan s taqsim v2 ga teng. Yoki xo'sh sni tenglik bilan qisqartirsak va umumiy xaraj bersak, bundan 2 v1 v2 taqsim v1 qo'shilgan v2 ekanligi kelib chiqadi. Yigirma beshinchi masala. G'ildirakning burchak tezligi 3 pi taqsim 2 radian taqsim sekund. U 2 minutda necha marta aylanadi? Birinchi bo'lib g'ildirakning aylanish davrini topamiz. T teng 2 pi taqsim omega tenglikka asosan 2 pi taqsim jismni g'ildirakning burchak tezligi esa 3 pi taqsim 2 ga teng. Yoki bu 4 taqsim 3 sekundga teng bo'ladi. Demak, g'ildirak 4 taqsim 3 sekundda 1 marta aylanadi. 2 minutda esa 2 minut 120 sekundga teng n marta aylanadi deymiz. Bu proporsiyadan n ni aniqlasak, 4 taqsim 3 ko'paytirilgan n teng 120 ga yoki n teng 90 ga teng 90 marta aylanish kelib chiqadi. C kabi. 26-chi masala. G'ildirakning burchak tezligi 5 pi taqsim 2 radian taqsim sekund. U 100 marta aylanishi uchun necha minut kerak? Oldingi masala kabi yana g'ildirakning aylanish davrini topamiz. 2 pi taqsim omega tenglikka asosan 2 pi taqsim omega o'rniga 5 pi taqsim 2 ni yozsak 4 taqsim 5 sekund ekanligi kelib chiqadi. Endi yana proporsiyadan foydalanishimiz mumkin. Demak, g'ildirak 4 taqsim 5 sekundda 1 marta aylanadi. 100 marta aylanishi uchun 100 marta aylanishi uchun qandaydir t vaqt kerak deymiz. Bundan t ning qiymati t teng 4 taqsim 5 ko'paytirilgan 100 ga yoki 80 sekundga teng bo'ladi. 80 sekund esa 4 taqsim 3 minutga teng. 27-chi masala. Jarlik yoqasidan tosh 2 metr taqsim sekund tezlik bilan tik yuqoriga otildi. 1.1 sekundda uning tezligi necha marta ortadi? Jismni yuqoriga tomon v0 teng 2 metr taqsim sekund tezlikdan otdik. Uning tezlik tenglamasini tuzishga harakat qilamiz. Tezlik tenglamasi v0 qo'shilgan at ko'rinishdadir. Hammasi vektor kattaliklar. Yoki v'ni skalar ko'rinishida yozsak va y o'qini yuqoriga tanlab olsak, v0ning qiymati 2 ga va jismning tezlanishi g pastga yo'nalganligi uchun
minus gt ga teng bo'ladi. Yoki 2 minus g ning o'rniga 10 ni t ning o'rniga 1.1 sekundni keltirib qo'ysak, jismning tezligi minus 9 metr taqsim sekundi ekanligi kelib chiqadi. Demak, jismning boshlanish tezligi 2 edi. 11.1 sekunddan keyingi tezligi esa 9 metr taqsim sekundiga teng bo'lib, 9 taqsim 2 marta ortganligi haqida xulosa qilish mumkin. 28-chi masala. Tosh baland nuqtadan 3 metr taqsim sekund tezlikdan gorizontal o'tirdi. 0.4 sekund o'tgach, uning tezligi qanday bo'ladi? Toshni gorizontal yo'nalishda o'tamiz. Qandaydir balandlikdan V0 3 metr taqsim sekund tezlikdan va jism 0.4 sekund o'tgach taxminan shu nuqtada kelsin. Uning gorizontal tezligi V0 3 metr taqsim sekund vaqt o'tishi bilan o'zgarmaydi. Vertikal tezligi esa boshlanish vertikal tezlik 0 ga teng bo'lganligi uchun VY teng GT qonuniyat bo'yicha ortib boradi. Yoki G ning o'rniga 10 ni, T ning o'rniga 0.4 ni keltirib qo'ysak, vertikal tezlik 4 metr taqsim sekund ekanligi kelib chiqadi. Endi esa jismning natijaviy tezligini topishimiz kerak. Natijaviy tezlik esa bu ikki vektorlarning yig'indisiga teng. Natijaviy vektor shu yo'nalishga yo'nalgan va uning qiymati izdosda 3 ning kvadrati qo'shilgan 4 ning kvadrati yoki 5 metr taqsim sekundga teng. Yerma 9-chi masala. Rasmda sirpanmasdan dumalayotgan disk tasvirlangan. Uning A nuqtasining yerga nisbatan tezligi 10 metr taqsim sekund bo'lsa, B nuqtasining yerga nisbatan tezligi qanday? O nuqta faqat ilgaridan harakatlanadi. Ilgaridan harakat tezligi B ga teng bo'lsin. A nuqta esa ham ilgarilanma, ham aylanma harakatlanadi. Va g'ildirak sirpanmayotganligi uchun ikki tezlik bir-biriga teng bo'ladi. Shu sababli A nuqtaning yerga nisbatan tezligi, ya'ni natijaviy tezlik B qo'shilgan V ga yoki u ham 10 metr taqsim sekund ekanligi berilgan. Yoki bu yerdan V teng 5 metr taqsim sekund ekanligi kelib chiqadi. Demak, g'ildirak 5 metr taqsim sekund tezlik bilan ilgaridan harakat qilmoqda va 5 metr taqsim sekund tezlik bilan aylanma harakat qilmoqda. B nuqtaning yerga nisbatan tezligi so'ralgan. B nuqta ning ilgaridan harakat tezligi 5 metr taqsim sekundga teng, aylanma harakat tezligi esa bu tomonga yo'nalgan, uning qiymati ham 5 metr taqsim sekundga teng. Bu ikki vektorlarning natijaviy esa bu vektorga teng va uning qiymati v natijaviy teng izdosida 5 ning kvadrati qo'shilgan 5 ning kvadratiga yoki 5 izdosida 2 ga teng ekanligi kelib chiqadi. 30-chi masala. A va B kuch vektorlari berilgan. Ularning modullari 11 newton va 6 newton. C vektor teng A vektor plus B vektor bo'lsa, keltirilgan javoblarning qaysilari C vektorining moduli bo'lishi mumkin? Demak, bizda A vektor berilgan bo'lsin, qiymati 11 newton va B vektor berilgan, qiymati 6 newtonga teng. Ikki vektorning yig'indisi eng katta bo'ladi, qachonki ular bir yo'nalishga yo'nalgan bo'lsa. Bir 11 newton, ikkinchisi 6 newton bo'lsa, natijaviy vektor 17 newtonga teng bo'ladi. Demak, maksimum C vektorining maksimum qiymati 17 newtonga teng. Bu ikki vektorning minimal qiymati esa ular qarama-qarshi tomonga yo'nalganda bo'ladi. Bir 11 newton, ikkinchisi esa 6 newton. Bu ikki vektorning yig'indisi, ya'ni C vektorining eng kichik qiymati 5 newtonga teng bo'ladi. Demak, C vektor 5 va 17 oralig'ida yotishi mumkin. A kalitda 23 newton berilgan, bu noto'g'ri, chunki 17 newtondan katta bo'lishi mumkin emas. B kalitda 2 newton berilgan, bu ham noto'g'ri, chunki kuchning eng kichik qiymati 5 newtonga teng, 2 newton bo'lishi mumkin emas. C kalitda 8 va 16 bu to'g'ri, bu oraliqda yotishi mumkin. D kalitda 4 va 16. 4 bo'lishi mumkin emas, chunki 5 newtondan kichik.
31-ci məsələ. A və B küçü vektorları verilgən. Bunların modulları 1 Newton, 6 Newton. C vektor tən A vektor plus B vektor bölsə, keltirilgən cavabların qaysıları C vektorun modulu bölüşü mümkün. Bu da oldun ki, məsələlə kəbi C vektorun modulu 5 Newton'dan 17 Newton geçi bölgən oralıqda yoxçu mümkün. Verilgənlər içdən A kəlid doğru ikəliqini görüşü mümkün. 32-ci məsələ. A və B modli nöqtələr rəsimdə təsvirləngənlik hərəkətlənməqda. Tezlikləri V1 tən 3 metr təqsim sekund, V2 tən 4 metr təqsim sekund. Nöqtələrin nisbi tezliyi anıqlansın. Nisbi tezlik nə topşu üçün? Tezliklərini vektor ayırışımız gərək. Əgər aytaylıq, A cisimnin B cisimə nisbətən tezliyi sürəlgən bölsə, A cisimnin tezliyindən B cisimnin tezliyini ayırışımız gərək. Əgər B cisimnin A cisimə nisbətən tezliyi sürəlgən bölsə, B cisimnin tezliyindən A cisimnin tezliyini vektor ayırışımız gərək. Ümumiyyətlə bu iki tezliklərin yönəliş qarama-qarşı modullar teng bölədi. Şu səbəbdən qaysı birdən qaysı birini ayırışımız əhəmiyyətə ega emas. Kelin A vektordan B vektorunu ayıraylık. Bu üçün A cisimnin tezlik vektorunu paralel göçürəmiz. V1 tezlik və bu A cisimnin tezliyi A cisimnin tezliyindən B cisimnin tezliyini ayırsak, cisimnin tezliyi A cisimnin tezliyi tamamı yönələdi. Yəni mana şu tezlik V nisbi tezlikə teng bo'ladi. Bu nisbi tezlikning moduli V1 teng 3, V2 teng 4 bo'lganligi sababli ildizosida V nisbining teng ildizosida 3 ning kvadrat qo'shilgan 4 ning kvadratiga yoki 5 metr taqsim sekundga teng ekanligi kelib chiqadi. 33-ci masala. A va B moddiy nuqtalar rasmda tasvirlangandek harakatlanmoqda. Tezliklari V1 teng 9 metr taqsim sekund, V2 teng 12 metr taqsim sekund. Nuqtalarning nisbiy tezligi aniqlansin. Yana nisbiy tezligining modulini aniqlashimiz kerak. Shu sababli qaysi vektordan qaysi vektorga ayirishimiz ahamiyatga ega emas. Keling V1 vektordan birinchi jismning ikkinchisiga nisbatan tezligini topaylik. U uchun V1 minus V2 ifodadan foydalanamiz. Va vektorlarni ayirish uchun ularni uchlarini bir nuqtaga keltirib qo'yamiz. V2 vektorni parallel ko'chirib shu ko'rinishda olib kelsak, V2 vektor teng modul bo'yicha 12 metr taqsim sekundga teng. V1 vektordan V2 vektorni ayirishimiz kerak. Va bu V1 vektorning uchiga tomon yo'nalgan shu vektorga teng bo'ladi. Shu vektor V nisbiy tezlikka teng. Bu vektorning uzunligini topish uchun esa kosinus teoremasidan foydalanamiz. Bu burchak 300 gradusga teng bo'lsa, bu burchak 60 gradusga teng bo'ladi. Yoki kosinus teoremasiga asosan V nisbiy tezlikning moduli ildizosida birinchi tezlikning kvadrati 9 ning kvadrati qo'shilgan ikkinchi tezlikning kvadrati ayrilgan 2 birinchi tezlik 9 ko'paytirilgan ikkinchi tezlik 12 ko'paytirilgan kosinus 60 gradusga teng bo'ladi. Yoki 9 ning kvadrati 81 qo'shilgan 144 ayrilgan kosinus 30 ga 1 taqsim 2 ga teng bo'lganligi uchun bu ikkisi qisqaradi. 9 kerak 12 108 ga teng ildizosida yoki bu ifodaning qiymati ildizosida 225 minus 108 ildizda 117 ga teng ekanligini aniqlash mumkin. 34-ci masala. A va B moddiy nuqtalar rasmda tasvirlangandek harakatlanmoqda. Tezliklari V1 teng 3 metr taqsim sekund, V2 teng 4 metr taqsim sekund. Nuqtalarning nisbiy tezligi aniqlansin. Xuddi oldingi masaladagi kabi nisbiy tezlikni aniqlaymiz. Keling yana birinchi jismning ikkinchi jismga nisbatan tezligini aniqlaylik. Bu uchun birinchi jism tezligidan ikkinchi jismning tezliklarini vektor ayirishimiz kerak.
vektor ayirish uchun esa tezliklarini boshlarini bir nuqtaga olib kelamiz. Bu vektor V2 tezlik vektori 4 metr taqsim sekundga teng. Birinchi jismning tezligini ikkinchi jism tezligini ayirishimiz kerak. Bu vektor esa shu vektorga teng bo'ladi va bu V nisbiy vektordir. Bu burchak 60 gradusga teng bo'lganligi uchun bu burchak 300 gradusga teng bo'lsa kerak. Har holda bu burchak 90 bo'lishi kerak. Venus tezlikning modulini aniqlash uchun yana kosinuslar teoremasidan foydalanamiz. Izosda birinchi tezlikning kvadrati 4 ning kvadrati qo'shilgan ikkinchi tezlikning kvadrati 3 ning kvadrati ayrilgan 2 ko'paytirilgan birinchi tezlik, ikkinchi tezlik ko'paytirilgan kosinus bu burchak 30 gradusga teng ildizda. Yoki 4 ning kvadrati 16 qo'shilgan 3 ning kvadrati 9 ayrilgan kosinus 30 gradusga ildizda 3 taqsim 2 ga teng. 2 ko'paytirilgan 4 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan ildizda 3 taqsim 2 ildizda teng 25 minus 12 ildizda 3. Ushbu ifodani esa kalkulyator yordamida hisoblaymiz. Demak, ildizda 25 minus 12 ko'paytirilgan ildizda 3. 20 butun yuzda 78 yoki 25 dan ayirsak ifodaning qiymati taqriban 4 butun yuzdan 21 ga 22 ga teng ekanligini ko'rish mumkin. Zosda 4 butun yuzdan 22. Lekin qandaydir sababga ko'ra u kalit berilmagan. 35-masala. Harakatini A nuqtadan boshlagan jismning birinchi sanoq sxemasiga nisbatan harakat qonuniyati x teng 3 minus 2t plus t kvadrat ko'rinishida bo'lsa, uning ikkinchi sanoq sxemasiga nisbatan harakat qonuniyati qaysi ko'rinishda bo'ladi. Demak, birinchi sanoq sxemasiga nisbatan uning koordinatasi x1 teng ekan 3 minus 2t plus t kvadratga. Koordinat tenglamasi esa x teng x0 qo'shilgan v0t plus a t kvadrat taqsim 2 ko'rinishidadir. Bu ikki tenglikni taqqoslash orqali haqiqatdan ham x0 ning mana a nuqtaning boshlanish koordinatasi 3 ga teng ekanligini, v0 ning esa minus 2 ga teng ekanligini va tezlanishning a ning o'rniga 2 metr taqsim sekund kvadrat ekanligini ko'rish mumkin. Bunga asosan ikkinchi sanoq sxemasiga nisbatan harakat tenglamasi tuzishga harakat qilamiz. A nuqtaning ikkinchi sanoq sxemasiga nisbatan boshlanish koordinatasi minus 1 ga teng ekanligini ko'rish mumkin. Va e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan yana bir narsa bu yuqlarning qarama-qarshi yo'nalishda yo'nalganligi. Demak, birinchi sanoq sxemasiga nisbatan A nuqtaning tezligi minus 2 metr taqsim sekundga teng. Bu esa tezlikning birinchi sanoq sxemasining o'qiga qarama-qarshi yo'nalganligini anglatadi. V0ning 2 metr taqsim sekund. Tezlanishi esa musbat 2 metr taqsim sekund kvadrat. Demak, uning tezlanishi a o'q bo'ylab yo'nalgan va 2 metr taqsim sekund kvadratga teng. Va bularga asosan V0 tezlik ikkinchi sanoq sxemasining musbat yo'nalish bo'ylab yo'nalganligi uchun musbat qiymatni olamiz 2t va tezlanish o'rniga ikkinchi sanoq sxemasiga nisbatan a jismining tezlanishi qarama-qarshi yo'nalishda yo'nalganligi uchun minus qiymatni olishimiz kerak 2 t kvadrat taqsim 2 yoki minus 1 plus 2t minus t kvadrat ekanligi kelib chiqadi. Bu esa a kalitda to'g'ri berilgan. 36-masala. Avtomobilning birinchi zirhga nisbatan harakat tenglamasi x teng 3 plus 8t minus t kvadrat ko'rinishda. Agar daraxtlar orasidagi masofa 900 metr bo'lsa, ikkinchi zirhga nisbatan harakat tenglamasini ko'rsating. Bu masalan turli usullar bilan ishlash mumkin. Keling, universal usuldan ishlashga harakat qilamiz. Demak, bizga avtomobilning birinchi daraxtga nisbatan harakat tenglamasi berilgan. Bu 3 qo'shilgan 8t minus t kvadrat ko'rinishida.
Avtomobilning birinchi raqamga nisbatan harakat tenglamasi teng bo'ladi. Avtomobilning ikkinchi raqamga nisbatan harakat tenglamasi qo'shilgan. Ikkinchi daraxtning birinchi daraxtga nisbatan harakat tenglamasi ko'rinishda yozish mumkin. Berilganlarni o'rniga keltirib qo'yib, avtomobilning ikkinchi raqamga nisbatan tezligini aniqlaymiz va avtomobilning ikkinchi raqamga nisbatan tezligi harakat tenglamasi avtomobilning birinchi raqamga nisbatan harakat tenglamasi ayrilgan ikkinchi daraxtning birinchi raqamga nisbatan harakat tenglamasiga teng bo'ladi. Avtomobilning birinchi raqamga nisbatan harakat tenglamasi 3 qo'shilgan 8 t minus t kvadrat ko'rinishda edi. Aytishimiz kerak, ikkinchi daraxtning birinchi raqamga nisbatan koordinat tenglamasiga birinchi daraxt birinchi daraxtga nisbatan teng turibdi va birinchi daraxtning turgan nuqtani 0 nuqta deb belgilasak, ikkinchi daraxt turgan nuqta 9 metrga teng bo'ladi, chunki daraxtlar orasidagi masofa 9 metr edi. Shu sababli ikkinchi daraxtning birinchi daraxtga nisbatan koordinatasi 9 ga teng. Shuning uchun x 2 y 1 o'rniga 9 ni yozishimiz mumkin. Yoki bu ifodaning qiymati minus 6 qo'shilgan plus 8 minus t kvadratga teng bo'ladi. Yo'q, akalit emas. Minus 6 qo'shilgan 8 minus t kvadrat b kalitda berilgan. masala. Quyida OX o'qida harakatlangan jismning tezlik grafigi berilgan. Agar jism t1 teng 2 sekund paytidagi koordinatasi x1 teng minus 5 ekanligi ma'lum bo'lsa, uning t2 teng 8 paytidagi koordinatasi qanday? Demak, x o'qi bo'ylab harakatlanayotgan jism berilgan. Bu x teng 0 nuqta bo'lsin. Jismning t1 teng 2 sekund paytidagi koordinatasi minus 5 ga teng. X teng minus 5 metr nuqta bu. Jism t teng 2 sekund paytida shu nuqtada bo'lgan. Jismning t2 teng 8 sekund paytda koordinatasi aniqlashimiz kerak. Jism 2 sekunddan 8 sekundgacha o'zgarmas minus 10 metr taqsim sekund tezlikda harakatlanganligini ko'rish mumkin. Demak, yoki uning 2 sekunddan 8 sekundgacha oraliqdagi bosib o'tgan yo'lini yoki ko'chishini ushbu yuzadan topish mumkin. Bu yuza teng to'rtta burchakning yuzi 10 ko'paytirilgan to'g'rirog'i minus 10 ko'paytirilgan 8 dan 2 gacha 6 sekund vaqt ketgan minus 60 metr ekanligi kelib chiqadi. Demak, jismning ko'chishi minus 60 metrga teng va minus 60 bo'lganligi uchun minus x yo'q bo'ylab harakatlangan va minus 5 nuqtada edi dastlab, minus 60 metr, ya'ni minus x yo'nalishda harakatlansa, u x teng minus 65 metr koordinatiga keladi. T x teng 8 sekundda. 38-chi masala. Jism 15 metr taqsim tezlik bilan tik yuqoriga o'tirdi va ma'lum vaqtdan keyin yerga qaytib tushdi. OY o'qining musbat yo'nalish sifatida jismning yuqoriga o'tirish yo'nalishini qabul qilib, jismning tezlik grafigini ko'rsating. Jismni V0 15 metr taqsim sekund tezlikdan yuqoriga o'tamiz. Y o'qini yuqoriga tanlab olamiz. Va jismning tezlik tenglamasini matematik ko'rinishi v teng v0 qo'shilgan at ekanligini yozamiz. Yoki vektor ko'rinishda yozsak, v teng v0 boshlang'ich tezlik o'rniga 15 ayrilgan g pastga yo'nalganligi, ya'ni y o'qiga qarama-qarshi yo'nalganligi uchun minus 10 ga ko'paytirilgan t ko'rinishda bo'ladi. Ushbu tezlik tenglamasining grafigini topish aniqlashimiz kerak. Buning uchun o'rniga son qo'yib topish ham mumkin. Aytaylik, t teng 0 paytida tezlik 15 ga teng bo'lgan, t teng 1.5 sekundda esa 0 ga teng bo'lgan. Bu kalitlar A va C larda berilgan va t teng 3 sekundda minus 15 metr taqsim sekund ekanligini ko'rish mumkin. Shu sababli C kalit to'g'ri bo'ladi.
39-ci masada da cisim koordinata boşudan 10 metr taksim sekund tezlikdan tikki o'ringa o'tirdi va ma'lum vaqtdan keyin qaytib tushdi. O'yg'irlik o'qining musbat yo'nalish sifatida jismning yuqoriga o'tirish yo'nalishini qabul qilib, jism koordinatasining vaqtga bog'lanish grafigini ko'rsating. Yana jismni yuqoriga o'tamiz. V6 10 metr taksim sekund tezlikdan y'oqining musbat yo'nalishini yuqoriga tanlab olamiz. Va jismning koordinata grafikini chizishimiz kerak. Bu uchun birinchi bo'lib koordinata tenglamasini yozaylik. Y dan y ga qo'shilgan V6 qo'shilgan AT kvadrat taqsim 2 yoki y dan y ga boshlanish koordinatasi 0 ga teng bo'lib 0 ga teng deb oling deyilgan 0 qo'shilgan boshlanish tezlik y o'qining musbat yo'nalish bo'ylab yo'nalganligi uchun 10 ga teng va jismning tezlanishi pastga tomon yo'nalgan erkinchi tezlanishiga teng sababli minus 10 t kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ladi yoki y teng 10 t qo'shil ayrilgan 5 t kvadrat ko'rinishdadir. Ushbu harakat tenglamasi esa paraboladan iborat va shoqlari pastga yo'nalganligini ko'rish mumkin. Shu sababli berilgan kalitlardan parabola va shoqlari pastga yo'nalgani faqatgina deykalitdir. Haqiqatdan ham jism 0 1 sekund orasida 5 metr yuqoriga chiqadi va sikldanuvchi harakatlangan. Birinchi va ikkinchi sikllar orasida esa tezlanuvchi harakat faqat y o'qiga qarama-qarshi, ya'ni minus y yo'nalishda tezlanuvchi harakatlangan. Qirqinchi masala. Jism 10 metr taqsim sekund tezlikdan tik yuqoriga o'tildi va ma'lum vaqtdan keyin yerga qaytib tushdi. Jismning yo'l grafigini ko'rsating. Ma'lumki, yo'l skalyar va musbat sondir va har doim o'suvchidir. Shu sababli berilgan kalitlarning ichidan faqatgina B kaliti to'g'ri ekanligini ko'rish mumkin. Chunki yo'l 5 dan 0 gacha kamayishi mumkin emas. Bu kalitda ham 1-2 sekund orasida kamaygan noto'g'ri va D-sida esa jismning yo'l grafigi emas, ko'chish grafigi berilgan. B kalit esa haqiqatan ham to'g'ri, chunki 0-1 sekund orasida jism sikllanuvchi harakat qilib yuqoriga chiqadi va 5 metr masofa bo'yicha o'tadi. 1 va 2 sekund orasida pastga tezlanuvchi harakat qilib tushadi va yana 5 metr masofa bo'yicha o'tadi. Jami bo'lsa o'tgan yo'li 10 metrga teng bo'ladi.